Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana-qangi mega gener, undan tashqari muskul masla 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadoviy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavod 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Uyquning odobi va uning turlari. Barchamizga ma'lum, musulmon kishi uxlagani yotar ekan, o'ng tomonini bosib yotishdagi sunnatga muvofiq bo'ladi. Muhkam shariatimizda har bitta hayotimizni ushlaydigan ishga, savolga javob berilgan, yo'l ko'rsatilgan. Ulamolar uyquni to'rga bo'lishadi. Podshohlar uyqusi, shaytonlar uyqusi, mo'minlar uyqusi, boylar uyqusi. Qarang, boylarning uyqusi alohida bo'lar ekan, subhanalloh. Boylar chop tomonini bosib yotadi. Ovqatni ko'p yeganligi sabab bo'ladi bunga. Endi hozir boymas, kambag'al ham ko'p yeydigan payt ovqat serob. Xullas, ovqatni ko'p yeydiganlarning uyqusi desak to'g'riroq bo'lar ekan. Ovqatni ko'p yegan odam chop tomonini bosib yotadi. Jigar chap tarafda bo'ladi, shu yotishi bilan rohatlanadi, huzurlanadi. Podshohlar chalqamcha yotadi osmonga qarab. Shaytonlar dum tushib yotadi. Endi musulmon kishi esa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatiga muvofiq o'ng tomonida o'ng yelkasini bosib yotadi, kaftini yuzini ostiga qo'yib yotadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Buxoriy va Muslimdan keltirilgan hadisda shunday dedilar. Bu hadis Baro ibn Azib radhiyallohu anhudan. إذا أتيت مضجعك فتوضع وضوءك للصلاة ثم اضطجع على شقك الأيمن وقل اللهم أسلمت نفسي إليك وفوضت أمري إليك كتا حدث رسول الله تدلر أجر يتدغن جاينجا كلسين بس نمازجي قلجن انكبه تهارت قل بو بيت آداب تسنة سنجرى اون طرف انجا يد وشن دي دغن Parvardigor, nafsimni senga topshirdim, ishimni senga topshirdim. Katta hadis. Uyquda mana yotishda o'qiladigan bir qancha duolar bor, ma'sul duolar. Mana yosh bolalarimizga yodlatamiz, o'zimiz ham yodlab qo'ysak yaxshi bo'ladi. Toki mana shu yotishligimiz ham sunnatga muvofiq bo'lsin. Mana yeyish haqida yana ayrim narsalarni aytib o'tishlik kerak bo'ladi. Inson o'zi yeyotgan narsasi haqida bir to'liq ma'lumotga ega bo'lishligi kerak. O'tgan suhbatimizda aytdik, nima foyda, nima zarar, bu narsadan xabardor bo'lishligi kerak. Ehtimol inson o'zi bilmagan holda salomatligini yo'q qiladigan narsani iste'mol qilayotgandir. Agar shu narsani to'xtatib qo'ysa, bir qatta bir katta bir kasaldan ehtiyot bo'lib qolishi mumkindir. Shuning uchun nimani yeyotganligini musulmon odam ko'rishligi kerak. Masalan, hammamiz yaxshi ko'rib yeydigan oppoq non. Bilasizmi? Ulamolar aytishadi, shu yeyiladigan narsalardan zahar 3 deydi. Tuz, shakar va oppoq non. Ya'ni bu narsa shunday narsaki, haddidan oshadigan bo'lsa zaharga aylanadi. Tuz, shakar va oppoq non. Ulamolar aytishadi, Rasululloh vafot etganlaridan keyin musulmonlar o'ylab topgan eng yomon narsalardan bittasi oppoq non. Nima yum deyapmiz? Agar shu kitoblarga, tibbiy bir manbalarga murojaat qilib qaraladigan bo'lsa, mana shu tabiblar ham, hakimlar ham oppoq nonda foyda emas, ko'proq zarar bo'lishligini aytadi. Bug'doyni po'rsloqida bo'lar ekan hamma foydasi. Nechchi xil mineral, nechchi xil vitamin. Biz uni tuyib, oppoq unini ichidan olamizda, po'rsloqini hayvonlarga berib turib, eng foydali joyini. Yelim bo'lgan, kraxmal bo'lgan narsani biz o'zimiz iste'mol qilamiz. O'shuning uchun semirib ketayotgan odamga dietologlar dieta qilib berayotgan paytda birinchi nimani yema deydi? Ana u dietologlar bilan muomala qilganlar biladi albatta buni. Non yemay qo'ydim deydi, hila deydi, o'zimga kelib qoldim deydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana shu oppoq nonni yemaganlar birodarlar. Endi bu bitta meni bu masalan bilan hamma qora nonga o'tib ketmaydi. Bu aniq u. Chunki aliga vidi zo'r bo'lmaydi uni. Ammo biz farzand tarbiyasi haqida gapiryapmiz. Biz endi bo'lganimizcha bo'ldik.
Nimani yegan bo'lsa, yeb bo'l deganda. Ammo farzandlarimiz o'sayotgan organizmiga nima foyda, nima zarar ekanligini biz bilaylikda shu narsaga ularni odatlantiraylik. Masalan, siz ko'chadan qanaqa non olib kelsangiz yeydi u dedi. To'g'rimi? Oq non olib kelsangiz ham yeydi, qora non olib kelsangiz ham yeydi. Demak, yeyotgan narsamiz haqida ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak bo'ladi. Farzandlarga infoq qilishni gapirdik. Salomatlik qoidalariga rioya qilishni gapirdik. Mana endi kasalliklar. Yuqumli kasalliklar. Bulardan ehtiyot bo'lishlik. Kafa bil mar'i isman an yuzayya man yaqut. İmam Abu Davud'dan keltirilgan hadis Abdullah ibn Amr'dan. Bir kişi özünü oila a'zolarini, özü boqadiganlarni zoya qilishligi u uchun yetarli gunoh. Oila a'zolaringizni zoya qilayotganligi siz uchun yetarli gunoh. Bu zoya qilishlik iymoniy tarbiya bermaslik, zoya qilishlik. Axloqini tuzatmaslik, zoya qilishlik. Salomatchiligiga e'tibor qilmasligimiz ham zoya qilishlik. Bu narsa uchun ham gunohkor bo'lamiz. Bu narsa uchun ham gunohkor bo'lamiz. Ikkinchidan, yeyish ichishda, uxlashda salomatchilik qoidalariga rioya qilishlik kerak. Uchinchidan, yuqumli kasalliklardan ehtiyot bo'lishlik kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni aytgan har bitta so'zlari, qilgan har bitta ishlari bizga birodarlar namuna. Biz undan o'zimizga andoza olishimiz kerak. كان في وفد صقيف رجل مجزوم فارسل اليه النبي صلى الله عليه وسلم ارجع فقد بايعناك Bu hadis İmam Müslim'den keltiriladi. Saqif qabilasining elchilari orasida bir mohov kishi bor edi. Rasululloh unga odam yuborib, sen ortinga qaytaver, biz seni bayatingni qabul qildik dedi. Ya'ni yuqumli kasali bor odam odamlarning orasiga kirib aralashishligi to'g'ri emas. Ha, Alloh aytgani bo'ladi. Agar yozgan bo'lsa yuqib qolaveradi deb turib tavakkalni noto'g'ri tushunadigan odamlarni ham eshitib qolamiz. Sababini qilishlik kerak kasal yuqulmasligi uchun. Maska taqib yurasizmi gripp bo'lgan bo'lsangiz, qandaydir ko'chaga chiqmay turasizmi? Xullas sababini qilasiz, shundan keyin Alloh shu kasaldan saqlashligini umid qilasiz. Alloh aytgani bo'ladi, chiqib bor. Hech narsa bo'lmaysan. Kasal ko'rgani boramiz. Biz ziyoratiga borgan odam ehtimol kasal yuqumli bo'lar. Uyiga kirganimizda albatta u uy egasi mehmon qilishni xohlaydi. Mana shu bemor odamni oldida uzoq o'tirmaslik ham sunnat birodarlar. Ovqat yemaslik ham sunnat. Bizda zo'r. Og'rib qolsangiz bezillab turasiz. Ayniqsa bir yosh kattaroq odam bo'lsa og'rib qopti borib ko'rib qo'yadi deydi, u ziyobatxona bo'lib ketadi. Qanday quruq chiqib ketasizlar, qo'y, bo'lmaydi deydi-da o'tiraveradi. Akalar, kasal ko'rgan borgan odam sunnatga muvofiq boradi, hol-ahvolini so'raydi, haqqiga duo qiladi, savob umid qilgan gunohlaringizga kafforat bo'ladi deydi, chiqib ketadi. Ming qo'ying o'tiring degan chog'ida ham, chunki payg'ambarimizning sunnatiga xilof o'tirib olishdi. Chunki payg'ambarimiz boyagi mohol kishi nima dedi? Qaytaversin dedi. Bo'ldi, bayatini qabul qildi, ketaver dedi. Ya'ni kema odamlar orasiga aralashma dedi. Kasalni yuqib qolmasin dedi. Yana bir Imom Buxoriyda keltirilgan hadisda shunga bir shu ma'noga o'xshash bir hadis bor. Mohov odamdan xuddi yitqish hayvondan qochgandek qochinglar degan. Shu mazmunda hadis bor. Bu kamoli shu kasal yuqtirmasligini sababini qoyim qilishlik, undan boshqa narsa emas. La yuridanna mumridun ala musihin. Ya'ni kasal odam sog' odamlar orasida yurmasligi kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shuni siz bilan bizga ta'lim berganlar. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib turgan paytda bir ayol bor edi. Bu shu yuqumli kasali bor, mohovdi bu ayol. Xalifa u ayolga qarab, "Ey Allohning bandasi, uyingni lozim tut. Uyingni lozim tut." Allohni bandalariga aziyat yetkizma dedi. Mana shu ayol uydan chiqmay qo'ydi. Umar ibn Xattob vafot etguncha ko'chaga chiqmadi. Umar ibn Xattob vafot etganidan keyin bo'ldi chiqaver, Umar o'tdi deganda tirikligida osiylik qilmaganman xalifaga. Endi o'lgandan keyin osiylik qilmayman dedi, bu ayol uydan chiqmasdan o'tib ketdi. Demak,
yuqumli kasali bor odam ko'chaga chiqmasligi sunnat. Musulmon odam yuqumli kasali bor odamni oldiga bormasligi sunnat. Bu salomatchilikni saqlashlikka bo'lgan ko'rsatmalar. Har bir dardni davosi bor. Har bir dardni davosi bor, shifosi bor. Bolasi grip bo'lib qolgan ota-ona maktabga bolasini jo'natmay tursin. Chunki o'sha gripligi ko'rinib turibdi, jo'natyapsiz, boshqa bolalarda ham yuqtirishligi aniq. Shuning uchun siz sog' bolalarni oldiga grip bo'lib turgan bolangizni jo'natayotgan paytingizda gunohkor bo'lyapsiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Muslim keltirgan hadisda Jobir roziyallohu anhudan shunday dedilar: Likulli da'in dawa'un fa idza usiba dawa'ud da'a bara bi iznillahi azza va jalla. Har bir dardning davosi bor. Har bir kasallikning shifosi bor. Agar dori dardga yetib borsa, Allohning izni bilan shifo topiladi. Tushunaligami? Kasal bormi? Alloh taolo birga dorisini ham tushirgan. Agar odamlar topsa, Alloh taolo ilhomni bersa, topadi. Sabablar qoyim qilinsa, inshaalloh shifo ham bo'ladi. Birodarlar, Alloh taolo mana shu kasalni shifosini topishlik uchun Alloh taolo ularga ilm bergan. Inson mukarram maxluq. Mana shu Alloh bergan ilm tufayli juda ko'p kasalliklarni dorisi, davosi topilyapti. Mana hozir zamonaviy tabobatni qilayotgan ishini ko'rsangiz, aqlingiz bovar qilmaydi. Bundan bir 100 yil, 200 yil burungi tabiblar xayoliga ham keltirmagan. Kichkinagina simda shunday qonniga kirgizyapti, oshqozonning ichida operatsiya qilyapti. Asboblarni shunday tiqib-tiqib turilib, teshib-teshib oshqozonni kesiyapti, davolayapti. Kichkinagina ishlangani qon tomirga kirgizyapti, yuragiga olib borib turib, o'sha qurib qolgan tomirning ichiga kirgizib turib, havoda hayda ko'tarib qo'yapti. Bu ilmiy kashfiyotlarni bari Alloh taolo inson bolasini mukarram qilganligidan. Afsus, afsus faqat bu g'ayri dinlar qilyapti bu kashfiyotlarni. Musulmonlar uzoq bo'lib ketdi bu narsadan. O'qib nima olarding, bor. Degan davrlar bo'ldi 90-chi yillardan keyin. Eslaysizlar-a 90-chi yilda bo'ydoq bo'lganlar, maktabda bitirganlar, o'qib nima olarding, bor, chiqqundan ko'ra bozorga chiq. Agarlar juda ham noto'g'ri bu narsa. Ko'p aytayapmiz, farzandingizda ilmga, fanga layoqat, rag'bat bormi? Yo'ling. Qobiliyati bormi o'qishlikka? O'qisin. Chunki Alloh taolo bu aqlni, bu zehnni bitta sizni bolangizga bergani yo'q. Bu aql ummatni aqli. Ummat uchun ishlashlik kerak. Bor, hunarni qil. Hunar ham kerak. Lekin o'qishlikka layoqati bo'lsa o'qiting bolangizni. O'qiting bolangizni. Har bir dardning davosi bor. Agar dori dardga yetib borsa, Allohning izni bilan bemor shifo topadi. Bu hadis bir ajib-da. Tabibning ishi kasalni ko'rish, sababini aniqlash va dorini yozib berishlik. Uyog'i kimdan? Uyog'i kimdan? Tabib ham, dori ham o'zining ishini qila oladi, agar Alloh izn bergan bo'lsa. Agar Alloh izn bergan bo'lsa. Va idza maridtu fa huwa yashfin. Kasal bo'lgan vaqtimda uning o'zi menga shifo berur. Alloh taolo Qur'onda shunday deydi. Shuora surasi. Imom Ahmaddan keltirilgan hadis, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Tadavau ibadalloh. Fa innalloha azza va jalla lam yunazzil da'an illa anzala ma'ahu shifaan illa al-mauta wal harama." Ey Allohning bandalari, davolaninglar. Albatta Alloh azza va jalla bir kasalni tushirgan bo'lsa, albatta u bilan birga shifosini ham, davosini ham tushirgan. Faqat qarilik bilan o'lim bundan mustasno dedi. Hamma kasalni dorisi bor, faqat qarilik bilan o'limni dorisi yo'q. Kishiga kasal yetishligi Allohning taqdiridan. Alloh taolo kasal bo'ladi taqdiriga yozgan, kasal bo'ldi. Endi tuzalishligi ham taqdirdan. Falon narsalarda qilsa tuzaladi deb ham yozib qo'ygan.
Siz kasal bo'lgan paytingizda tabibni oldiga borishligingiz, farzandingizda bir nuqsonni, jasadida bir kasallik ko'rgan paytingizda tabibga borishligingiz sizning ixtiyoringizdagi ish emas. Sizning yelkangizdagi vojibingiz. Ukalar, akalar, ko'chadagi ishingizni bahona qilib, bolangizning tishi qiyshiq bo'lib turibdi. Olib bormayapsizmi tabibga? Gunohkorsiz. Bilyapsiz, bolangizda bir qaysi bir kasallik turi bor, shu davolanmayapti. Orqaga surilib kelyapti. Gunohkor bo'lyapsiz. Chunki katta bo'lganda shu bola siz qilgan ish tufayli bir nogiron bo'lib qolsa, jismoni zaif bo'lib qoladigan bo'lsa, juda ham minnatdor bo'ladi sizdan. O'sha paytda menga qaraganinglar shunaqa bo'lmasdim ekan deb bir marta aytgan paytda chiqib ketadi bunninglardan buloq bo'lib topgan hamma narsanglar. Oilalardan, farzandlardan ossanglar bir narsa qilinglar. Chunki sizlar qiyomatda javob berasizlar mana shu farzandlar ustida. Ulfatlar turib tursin. Somordagi osh turib tursin. Ko'chadagi jinnikat yurishlarimiz turib tursin. Mana shularda xizmatini qilishimiz kerak. Ossak, lekin boshqa birovga vaqtimizni beraylik. Chunki qiyomatda javob beramiz buni. Ulfatlar bilan oshamaganingizgacha javobgar bo'lmaysiz. U muboh, xoling qiling, xoling qilmang. Ammo bu vojib edi erkakizdagi. Sizdan boshqa hech kim qilmasdi bu narsani. Bir ajib hikmatli so'z bor ekan, diqqat qilinglar-da. Aytaveradi doktorlaring deydi-yu. Men deydi, oshimga turishim kerak ekan desa, aytaveradi doktorlaring. Alaver deydi. Ota bobang yeb kelgan. Ota bobasi yeb kelgan. Yeydi, o'lib qoladi. Pulpatlar olib ko'mib qo'yadi. Diqqat. Hukomalar aytadi. Al-mu'alajatu bi akhbari tabibin muslimin haziqin war'in tarqo ila mustaval fard. Ishonchli bu doktorlarga yoqadigan gap. Chunki doktor nazachini qiladi, patsient uchti qilmaydi, keyin bu meni davolamad deb yuraveradi. Bu baloda ham bilmaydi. "Ey, siz men aytganni qilmas ziyat" dedi. "Ona yaxshi" dedi. U ham o'shini aytgan, faqat uni gapiga amal qilgansan. Diqqat. Taqvoli, ishonchli musulmon tabibning ko'rsatmasi bilan qilinadigan muolaja farzi ayin darajasiga ko'tariladi. Qaytaramiz. Musulmon ishonchli, taqvoli, xudojo'y musulmon tabib bergan ko'rsatmaga rioya qilishlik farzi ayin darajasiga ko'tariladi. Bunday qilasiz, hoj aka, endi yaxshi bo'lib qolasiz inshaalloh desa, shuni qilmasiz gunohkor bo'lasiz. Chunki sizning sog'ligingiz sizning mulkingiz emas. Farzandlaringizning mulki, ummatning mulki. Agar sog'lig'ingizni beparvo qo'yib turib kasal bo'lsangiz, oilangizni boqolmaysiz, farzandingizni tarbiya qila olmaysiz, hech narsa qila olmaysiz. Xuddi shunga o'xshagandek, farzandni jismoniy tarbiyasiga yoki biror bir kasaldan qutulishligi uchun tabib ko'rsatma berdimi, farzi ayin darajasiga ko'tariladi. Uni so'ziga amal qilishlik. O'shuning uchun tabiblar nimani yozib berayotganingizlarni, nimani nazarat qilayotganingizni qarab qo'yinglar. Tushunarlimi? Qani endi domlalarni gapga kelganimiz yetmaganda endi tabiblar ham aytganini qilishimiz kerak ekan. Kerak birodarlar, kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'rashdi. Imom Termiziyda keltirilgan hadis. Ya Rasululloh, araita ruqatan nastarqi biha va dawan natadawa bihi va tuqa nattaqiha hal turaddu min qadarillahi shay'an? Ya Rasululloh, ruqiy o'qisak, dam solsak, dori bilan davolansak, yana bir ehtiyot qiladigan narsadan ehtiyot bo'lsak, parhez qilsak, Allohning qadari o'zgaradimi dedi. Hech narsa emas, yeyur deydi. Doktor yema degan. Agar peshinangga Alloh shu kasallikni rivojlanishini yozgan bo'lsa, buni yemasang ham rivojlanmasan, to'g'rimi deydi? To'g'ri deysiz, yeyurasiz. Siz kasal bo'lmaslikka harakat qilasiz. Kasal bo'lishlikni oldini olasiz sabablari bilan, shundan keyin kasal bo'lish yozilgan bo'lsa kasal bo'lasiz. Ammo hech narsani qilmasdan turib kasal bo'ladigan bo'lsangiz, siz sababini qilmaganingiz uchun gunohkor bo'lasiz. Payg'ambarimiz aytdilar, "Huwa min qadarillah." Davolansang, ruhi yo'qib dam solsang, ehtiyot bo'lsang, mana shu narsa ham Allohning taqdiridan.
Otalarını farzandlarına berişliği kere bugün, salamatlıkka ait muhim kürsetmeler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri, La darara ve la dirar. La darara ve la dirar. Zarar beriş ham, zarar yetkiziş ham yoktur. Biz özümüzge özümüz zarar vermeyemiz, başka bir olaga ham zarar yetkizmeyemiz. Dikkat. Kaysi işte, sizni ve farzandlaringizni salomatligiga zarar yetadigan bo'lsa, shu narsani qilishlik harom bo'ladi sizga. Qaytarib aytamiz. Qaysi narsani qilishlikda, ya'ni nima ish qilsangiz, shu ish sizni yoki farzandlaringizni sog'ligiga zarar yetkazadimi? Shu narsa harom bo'ladi. Davlanasi oshib, o'lib qolishlik darajasi yetadigan holatdagi odammi? Nimani yeyishi? Nimani yeyishi harom bo'ladi shu o'rinda. Doktor yeme degen narsani yeyishlik harom bo'ladi. To'g'ri oyat yo'q bu haqida. Hadisi yo'q, lekin qoida shunaqa. Qoida shunaqa. Siz deydi, mana narsalarni yemay turing, ehtiyot bo'lib turing, hoja aka deydi. Desa yuboradi. Shu odam harom ish qilayotgan bo'ladi. Chunki tabibni, musulmon ishonchli tabibni yozganiga amal qilishlik farzi ayin darajasiga ko'tarilgan bo'lsa, bajarishlik farzi ayni bajarishligi bilan teng bo'lsa, demak tabibda aytganini qilmaslik haromni qilishlik bilan yaqin bo'ladi. Masalan, pishmagan mevani yeyishlik. Masalan, yong'oqni achchiq paytida bir siqimini yeb oling, nima olasiz? O'zingizga zarar bo'lishi aniqmi? Gunohkor olasiz. Gunohkor olasiz. Farzandlarga nisbatan ham xuddi mana shunday. Meva va sabzavotlarni yuvmasdan yeyish inson o'zini o'zi o'ldirishiga o'xshaydi. Dalilimiz bor. Kulu min thamarihi idha athmara. Mevalaganda, ya'ni pishganda mevalardan yenglar deydi Alloh taolo Qur'onning An'om surasida. Bu nima degani? Pishmasdan turib yema degani. Biz xom paytda yeb, bizga zarar qilishi mumkin bo'lgan narsani yeyishlik mumkin emas deb aytyapti. Alloh taolo pishgandan keyin yegin deyapti. Masalan, mevalar bor. Masalan, badriyni ham kichkinaligi desangiz zo'r. Katta yeb ketganda, pishib ketganda bo'lmaydi. Shuning uchun hamma narsa emas. Salomatchiligimizga zarar qiladigan narsani pishmasdan turib yemaymiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Taboroniydan keltirilgan hadisda aytadilar. Diqqat qilinglar-da, o'sha mevani yuvmasdan yeyishlikka taalluqli narsa. Shart olib yuboramiz-ku. Man akala tin fa ka'annama a'ana ala qatli nafsihi. Rasululloh aytadilar, Imom Taboroniyda. Kimda kim ifloslik narsani, iflos narsani, kir narsani, loy narsani, balchiq narsani yesa yuvmasdan, go'yo o'zini o'ldirishga yordam beribdi. Mevalarni yuvib ishlaydi bizga tabiblardan burun kim aytgan ekan? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Yana Rasulullohchi bizga o'xshab suvi serob bo'lgan yurtda yashamaganlar. Sahroda suv ko'p bo'lmagan joyda yashayotgan xalqlarga yuvmasdan yemanglar deyapti. Mikrob degan narsa keyin aytilgan, mikrob degan narsa keyin aytilgan. Ammo payg'ambarimiz mevani yuvmay yemanglar deyapti. Shuni o'rgataylik bolalarimizga. Tabiblar ham aynan shu narsani aytadi. Yuvmasdan yeyishlik falon kasallarni keltirib chiqaradi deydi. Mana shu juda ko'p kasallarni yoyilishiga sabab bo'ladi. Yana qarang. Salmon Farsidan rivoyat qilinadi. Bu hadis Sunan Termiziydan. Diqqat. Tavrotda o'qidim. Albatta ovqatning barakasi ovqatdan keyin tahorat qilishda, ya'ni qo'l yuvishda. Tavrotda o'qigan shu narsani Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytdim. Rasululloh aytdilar: Barakatut ta'ami al-wudu'u qablahu wal-wudu'u ba'dahu. Ovqatni barakati undan burun tahorat qilishlik va undan keyin tahorat qilishlikdir dedi. Oho. Har doim tahorat qilamizmi endi? Yo'q, bu yerdagi tahorat namozga qilinadigan tahorat emas. Qo'lni, ikki qo'lni va og'izni yuvishlik aytilgan. Demak, yeyotgan ovqatimizda barakat bo'l, zo'r odatimiz bor-a? Mehmonga kirib ketsa nima qiladi? Chiqqanimizda nima qiladi? Amin, qoshiq deganman deysiz. Amin, qoshiq deb.
Demek ovqatning barakati dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, ovqatni yeyishlikdan avval qo'l yuvishlikda va undan keyin qo'l yuvishlikda. Biz albatta qo'l yuvamiz avval, keyingisiga beparvo ramiz. Nima demadinglar? Shu narsaga e'tibor beraylik, shu narsaga e'tibor beraylik. Farzandlarimizni ham shunga odillantiraylik. Keyingi ko'rsatma. Bir ovqatni ustiga ikkinchi ovqatni yeyishlik kishini kasal bo'lishiga olib keladi. Endi bu haqida tabiblarning juda ko'p ko'rsatmalari bor, tafsilotlarga kirishib o'tirmaymiz. Agar haqiqiy bir kitob bo'yicha ovqatlanaman, sunnat bo'yicha ovqatlanaman desangiz, siz bilan bizning yeyotgan ovqatlarimiz umuman to'g'ri kelmaydi. Bizning ovqatlanishimiz umuman to'g'ri kelmaydi sunnatga. Endi kasalliklarni sanaveramiz. Sport haqida. Sportga qarshi odamlar ham albatta bor bo'lsa kerak oramizda. Hamma o'zini ham, farzandini ham sog', epchil, jismonan baquvvat, kasal bo'lmagan, quvvatli bo'lishini xohlaydi. Ammo hamma ham mana shu narsaga kerak ishni qiladimi, yo'qmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam musulmonlarni jismonan sog'lom, quvvatli bo'lishiga qattiq haris bo'lganlar. Mana bir qancha hadislarni ko'rib chiqamiz. Aqli bor odam xulosa chiqarib olaveradi. Rasululloh har tomonlama mukammal inson bo'lgan. Jismoniy, badaniy quvvat haqida ham. Imom Ahmad va Abu Davudlardan keltirilgan hadis, Oysha onamiz aytadilar. Rasululloh men bilan musobaqalashgan edilar, men uzoqdan o'zib ketdim. Chunki 50 dan o'tgan paytda Oysha onamiz uylangan Rasululloh shu ayolini ko'yini uchun safardan kelayotganda, sizlar ketib turaveringlar deb turib, qo'shimda yoki hamrohlarini musobaqa o'ynagan yugurib 53 ga kirgan erkak yosh ayoli bilan o'zib ketdim deydi. Keyin vaqt o'tdi deydi osh onamiz. Menga sal go'sh bitgandan keyin Rasululloh o'zib ketdi. Bu haligi bilan birobir deb qo'ydi. Sportmi bu? Yana kim bilan? Ayoli bilanmi? Ayrim odamlar aytadi, sport bilan deydi shug'ullanishlik odamni viqoriga, haybatiga bizni tilda avtoritetiga to'g'ri kelmaydi. Yugur yurishin tasavvur qil domlani deydi. Rasululloh ayoli bilan yuguryaptimi? Bu kishini g'ururiga, haybatiga, salobatiga, avtoritetiga putur yetkazmas ekan. Chunki odamlarning nazarida qoraka degani yoki musulmon degan umuman sport bilan shug'ullanmaydigan, doim spos, sparishda biroz so'z ham indamay ketaveradigan, shu eshitib turadigan odam tushunishadi. Mana hadislarda o'qiymiz, xulosa olinglar. Chunki bizga ana shu dinsizlik davrida dindorlarni shunaqa deb tushuntirib qo'ygan miyamizga. Qayerga bo'lsa qulluq qilgan, hali biroz so'ysam indamay ketaveradigan, unaqa emas. Unaqa emas. Ulamolar aytishadi, Oysha onamizni mana shu aytgan hadisida yugurib musobaqa qilishi payg'ambarimiz. Mahram bo'lgan erkak va ayollar o'rtasida musobaqa o'tkazish mumkinligiga dalil bo'ladi va bu narsa kishini viqoriga, sharafiga, ilmiga, fazliga, yoshining ulug'ligiga nomunosib degan so'zni noto'g'riligini ko'rsatib beradi. Rasulullohning manzilatidan kimning manzilati baland? Rasululloh sport bilan shug'ullangan ekan. Yana ayoli bilan musobaqa qilgan ekan birodarlar. Ming afsus bo'lsinki birodarlar, ko'pchilik musulmonlar xususan payg'ambarimizning sunnatini qilyapman deb da'vo qilayotganlar bu narsalarni bilmaydi. Sunnatga amal qilyapman deydi, o'zi qarasiz ayni sunnatni tark qilayotgan bo'ladi. Demak, bu narsa bizning viqorimizga, sharafimizga, ilmimizga, yoshimizga nima qilmas ekan? Zarar qilmas ekan. Imom Muslim va Imom Ahmaddan keltirilgan hadis. Sahobalar payg'ambarimiz bilan ana shu safarlardan birida qaytib kelishar ekan, ansorlardan bir kishi, hech qachon yengilmagan kishi, "Men bilan Madinaga birinchi yetib borishlikda musobaqa qiladigan odam bormi?" dedi. Bu odam biror marta yengilmagan odam. Demak, bu musobaqa bo'lib turgan va doim bu odam yutib turgan. Rasulullohning sahobalari sport musobaqasi bilan shug'ullangan. Shunda Salamat ibn Akva roziyallohu anhu, "Ya Rasululloh, ota-onam fido bo'lsin sizga. Menga ruxsat bering, men yugurish odam bilan" dedi. Otdan tez yugurgan deyiladi Salamat ibn Akva roziyallohu anhu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Xohishingiz bo'lsa mayli" dedi. Salama aytadi, "Boyaga odamdan o'zib ketdim" dedi. Sport musobaqa bo'lishini payg'ambarimiz nima qilyapti? Yo'lini beryapti. Yana
Rukona ismli polvon. Yani Abu Davud keltirgan rivoyatda shunday deyiladi. Muhammad ibn Ali ibn Rukona rivoyat qiladi. Rukona Rasululloh bilan kurash tushdi. Rasululloh uni yiqitdilar. Qarang, bu hali musulmon emas edi Rukona. Demak, musulmon bo'lmagan odam bilan sport musobaqasini qilish mumkin. Abu Davud rivoyatida shunday deyiladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam batxo dedilar. Rukona ibn Yazid qo'y echkilarni haydab keldi va ey Muhammad, men bilan kurashga tushasanmi dedi. Rasululloh sovringa nima qo'yasan dedi. Qo'ylarimdan birini dedi. Rasululloh kurashni yiqitib qo'ydi. Ya qo'y men bilmayman kurashishni. Ya degan ekan, qarang, Rasululloh sport maydonida ham birda chap turib tayyor, doim tayyor. Chunki musulmon shunaqa bo'lishli kerak. Biramatta itdan qocha olmay tolanganingizdan keyin yugurasiz sport bilan shug'ullaning, birodar. Agar kunda futbol o'ynab yurganingizda qochib ketadi salitdan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday turdi, ikkinchi marta to'ntarib qo'ydi. Uchinchi marta to'ntarib qo'ydi. Shunda Rukona aytdi, "Vallohi, meni sen yiqitmayapsan" dedi. Chunki yengilmagan bo'ladi. Meni Alloh yiqityapti dedi. Dedida musulmon bo'ldi shu yerda deyiladi Abu Davud rivoyatida. Rasululloh qo'ylarni qaytarib berdi. Sport bilan shug'ullangan ekan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Mana Uhud va boshqa g'azovatlarga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam chiqib ketayotgan bo'lsa, yosh bolalardan biz ham chiqamiz siz bilan desa, Rasululloh kurashtirib yurar edi. Jismonan baquvvat bo'lsa, musulmonlar safiga askar qilib olib ketar edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam siz bilan biz jismonan sog'lom bo'lishimizni xohlagan. Biz qachon chiqamiz sport bilan shug'ullangan? Yo kalta yeganimizda qattiq. Yosh bola urib qo'ydi deydi. Yo o'tirib turishga qiynalib qolganimizda, yugurmasam bo'lmaydigan bo'lib ketibdi deydi. Men semirib ketibman deydi. Semirib ketgan uchun yuguryapti. Bo'lmasa yugurmas edi bu. Nima deb yugurish kerak ekan o'zi? Innamal amalu binniyat birodarlar. Jismonan sog'lom bo'lishligim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'rsa xursand bo'ladigan ish deb turib chiqsa, sport bilan shug'ullanishing ibodat oladi birodarlar. Innamal amalu binniyat. Sport bilan shug'ullanishdan maqsad jismoniy baquvvat bo'lsam, Alloh meni yaxshi ko'radi deb e'tiqod qilsangiz, shu sportingiz ibodat bo'ladi. Modomiki bu sport harom bo'lmasa edi. Shu shug'ullanayotgan turi. Chunki al-mu'minul qaviyyu khayrun va ahabbu ilallohi minal mu'minid zaif degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan, Muslimdan bu hadis. Imom Muslimdan. Kuchli mu'min zaif mu'mindan ko'ra Allohga yaxshiroq va mahbubroq. Tushunarlimi? Ayt, men qiziqmayman sportga. Seni qiziqishing so'ralmayapti. Men qo'yini bitta to'p orqasidan deb o'ntasi shunga o'xshab, siz esli bo'lib o'tiraverasiz. Osh yeng, go'sht yeng, davleningiz ko'tarilsin, oshqozon ichak kasalliklariga uchiring. Teri kasalliklariga uchrang, yugurin edi, yugurin edi. Bilasizmi, yugurishlik qanaqa bir odamga foydali narsa? Habashlar dedi, Imom Muslim keltirgan hadisda Abu Hurayra roziyallohu anhu. Habashlar Rasulullohning huzurlarida xirob o'ynashayotgan edi. Masjidda xirob, haligi kaltagina nayzasini olib turib, o'sha jismoniy bir quvvatini ko'rsatish, chaqqonligini ko'rsatishlikdagi bo'ladigan o'yin edi. Umar ibn Xattob masjidga kirib qoldi, qarasa haligilar masjidda sport qilyapti. Yerga engishib tosh olib haligilarni tosh bo'ron qilib qoldi. Masjidda shuna qilishasanmi deganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Ey Umar, tek qo'ying ular" dedi. Qayerda? "Ha, biz masjidda futbol o'ynaylik demayapmiz akalar. Hatto masjidda mana shu ishni qilsa payg'ambarimiz ruxsat beryaptiki, odamlarda o'sha jismoniy sog'lom bo'lishlikka bir targ'ib." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bozorda kamon otish musobaqasini o'tkazayotgan aslamlik kishilardan uzdan o'tib qoldi. Aslamlik kishilarning huzuridan o'tib qoldi. Imom Buxoriydan bu hadis. Ularga qarab payg'ambarimiz, "Ey Banu Ismoillar, otinglar. Otangiz mergan edi, otinglar. Men Banu Fulon bilan birgaman" dedi. Shunda nariga ikkinchi taraf otmay qo'ydi. Rasululloh tursa qanaqa qilib otishadi bu yoqqa? Rasululloh nima otmay qo'ydinglar dedi. Ular aytdi, "Yo Rasululloh, siz ular bilan turgan bo'lsangiz qanaqa qilib otamiz" deydi.
Payg'ambarimiz otoringlar dedi. Men hammangiz bilan birgaman dedi. Ya'ni sport degani bu. O'sha sport musobaqasiga payg'ambarimiz tushdimi, otoringlar men ham sizlarda bittalarman deyapti. Allohga rahmat olsun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Qanaqa kamtar zot bo'lgan qaranglarda. Rahmatan lil olamin bo'lgan zot, yelkasida bu katta risolatni ko'tarib turgan zot shu sport musobaqasi bilan shug'ullanayotganlarga kelib qo'shilib, ularni ko'ynini ko'tarishga vaqti bo'lgan ekan. Bundan zarar ish yo'q boshqa. Yugurish olasan, ertamandan kechgacha turnirga osilasan o'zingcha, shunonga bor kitobingni o'qi. Faqat kitob bilan o'tirganda odam jismonan ezilib qoladi. Boyagi yugurganida, turnirga osilganida bir jismoniy bir harakatlarni qilganda yoziladi. Nashot paydo bo'ladi. Endi shu bolalar bo'ladi birdek, quvvatlik. Bir narsani ushlasa ko'tara oladigan bo'ladi. Qorakalar degandagicha stereotiplarni ham buzish kerak yoshlar. Qana qilib deng, qoraka degan haligi muloyim qayqa boshini yiqib turadigan emas. Sportsmen, zo'r bares. Yo zo'r futbolist yoki bir zo'r yoki atletika bilan shug'ullanadigan ham qora, ham mulla, ham sportsmen. Bo'lishini xolamaysizmi bolangiz? Bizda yo unisi bizni ikkala tomoni ham bo'lishi kerak. Nima demadinglar? Til ham o'rgansin, doktorlikka o'qisin, yuristlikka o'qisin, advokatlikka o'qisin, Qur'onni ham bilsin, har tomonlama bo'lsin. Biz shunaqa musulmonlar bo'lishini xolaymiz, birodarlar. Uning uchun maktabda o'qitinglar yaxshi. Maktabda o'qitinglar. Nima birodarlar, islom dini bu harakat dini. Ertaman turasiz uyqusidan, sahar chiqib tahorat qilasiz. Namoz o'qiganingizda hamma bo'g'inlaringiz ishlaydi. Hajga borganda qiladigan amallaringizni qarang. Jismoniy tarbiya, fizkultura akalar, yugurish, bularni hammasi siz bilan bizni jasadimizni, qalbimizni quvvatli bo'lishiga sabab bo'ladi. Endi kimdir o'zi sport bilan shug'ullanmagan bo'lsa, farzandlariga shuning sharoitini qilib bersin. Bolam bor, haftada 2 marta o'sha seksiya bor ekanmi? Borib o'shaga bir shug'ullangin bolam, chunki payg'ambarimiz shu narsani yaxshi ko'rgan ekan, buyurgan ekan bizga. Odamlar ko'zimiz tushib qoladi, yuguradi. Chillada ham yuguradi, saratonda ham yuguradi, issiqda ham, sovuqda ham yuguradi. Odamlar issiqqina pechkasini olib o'tirganda yuguradi. Nimaga yuguradi, bilasizmi? Foyda ekanligini biladi. Ma'nidagilar bilmaydimi? Yo, biladi bular ham. Nimaga bular yugurmayapti? Bularda irodasi zaif. Irodasi zaif, chiqa olmaydi, yugura olmaydi. Ammo bu odam yugurib o'zini odillantirib olgan. O'shuning uchun unga chiqishlik oson va yugurishlikdan huzur oladi. Huzur oladi. Kimdir sportga targ'ib qiladi, qiziqtiradi odamlarni, kimdir bu narsadan man qiladi. Bu kamola shu dinga bo'lgan qarashimizni o'rtasidagi farq. Kimdir kengroq qaraydi, kimdir torroq qaraydi. Kullu shay'in laysa min zikrillahi azza va jalla fa huwa lahun va sahvun. Rasululloh aytadilar Imom Tabaroniydan, Allohning zikridan bo'lmagan har bir narsa lahv va xatodir. Faqatgina 4 ta narsa boshqa bundan qamas. Allohning zikri bo'lmagan har qanday narsa bekarchilik. Faqat 4 ta ish bor, Allohning zikri emas bu, lekin lahv emas, xato emas. 2 masofa orasida yugurishlik. Otini o'rgatishi kishi, ayolini erkalatishi va suzishni o'rganishi. Mana shu narsalar xato emas, lahv emas. Qarab tursangiz, yugurishi, suzishi jismonan sog'lom bo'lishga bo'lgan harakati. Kishi o'zini jismonan sog'lom bo'lish uchun sport bilan shug'ullanishi lahv emas yoki sahv xato emas. Bu darsimizda aytib o'tilgan asosiy nuqtalar jismoniy tarbiyasiga otalar qattiq e'tibor berishi kerak. Ikkinchisi, uyi, kiyim, taom va sharobini ta'minlashligi kerak. Uchinchisi, yeyish, ichishda, uxlashda sunnatga amal qilishni o'rgatishligi kerak. To'rtinchisi, kasal bo'lsa imkon boricha tezroq davolashlikka harakat qilishlik kerak. Beshinchisi, jismoniy tarbiyaga targ'ib qilishlik kerak. Inshaalloh keyingi darsimizda tamaki chekish haqida suhbat qilamiz. Buni qo'shmadim, chunki alohida bobni talab qiladi bu darsimiz. Chekishlik haqida keltirilgan ilmiy dalillarni bir qator aytib o'tamiz. Aqlli odam o'ziga kerakli xulosani, fatvoni
chiqarib oladi. Keyingi darsga birodarlar sigaret chekadigan birodarlarni yetalab kelinglar. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.